Ana shuning uchun men ayniqsa doktorlik dissertatsiya qilayotganimda onam endi unda tirik bo'lmaganlar. Shuning uchun ularning rasmlarini mana shu O'zbekiston Fanlar akademiyasining fizika texnika instituti qoshidagi ilmiy ixtisoslashgan kengashda himoya qilyotib, birinchi qatorga onamning portretlarini qo'yib kichkina o'zim ko'radigan qilib, o'sha yerda himoya qilib, keyin himoyadan keyin yakdillik bilan hamma ovoz bergandan keyin shu rasmlarning oldiga borib, ichimdan aytdim, aya vasiyatlaringizni amalga oshirdim deb. Shuning uchun o'ylaymanki, onamni, marhum onamni ko'ngli mendan xotirjam bo'lsa kerak. Ishonchlarini oqlagan ekansiz. Rahmat javob uchun ustoz. Keyingi savolimiz, ustoz ushbu sohada, ya'ni energetika sohasida yaxshi mutaxassis bo'lish uchun nimalarni o'rganish kerak? Yaxshi mutaxassis bo'lish uchun talabalik davrida yurgan har bir soniyani, har bir soatni, har bir vaqtni qadriga yetib, bekor umrini o'tkazmasdan ustozlar bergan topshiriqni sidqi dildan bajarish kerak. Keyin o'qiyman, keyin yozaman, keyin o'rganaman, keyin topshiraman deb o'ziga o'zi oyog'ini tagiga kaltak qo'ymasligi kerak. Sababi bilamiz, baribir sirmas, diplomni ko'pchilik olyapti, lekin ular hech vaqoga arzimaydigan mutaxassis bo'lib chiqayotganlar ham bor. Bu sir emas. Ana shularda aynan o'zlari xorijga tayyor mana madikor bo'lib borib ishlab kelishyapti. Bizi o'zbek yigitlarini xorijda madikor bo'lib ishlashi, bu endi to'g'ri ba'zida aytishadi, ishi yo'q deydi. Oliy o'quv yurtini bitirgan har bir inson qo'lida diplomi bo'lsa, nafaqat o'zini, yana 4 ta 5 ta ishsizni ish bilan ta'minlaydigan darajada iqtidori bo'lishi kerak. Buning uchun unda bilim bo'lishi kerak. Bilim o'zidan o'zi arg'ida oqqan suv ham agar ariq bo'lmasa oqib kelmaydi. Demak, bilim ham uni kallasiga o'zidan o'zi havodan kelib quyilib qolmaydi. O'qish kerak, o'rganish kerak, bir kun ham umrini o'tkazmaslik kerak. Endi bu yerda juda misollar ko'p. Hozir men ortiqcha vaqt olmoqchi emasman, chunki biz talabalik yillarimizda haligi talabalar yotoqxonasida yashaganmiz. O'qishdan qaytgandan keyin g'iy-chuv talabalar yotoqxonasida qizlar, yigitlar shu oshxonaga, haligi kuxnyaga borib choy damlashib, 4 ta 5 kishi o'tirib, gaplashib, boshqa qilib, keyin yoqqa yurib, bu yoqqa yurib bir-birlar xonasiga kirib, kechqurunlari keyin uyqusi kelganda dars qilgani o'tiradi-yu, hali uyqu zo'rlik qilib uxlab qolar edi. Men nima qilar edim? Men darsdan kelib, yengil tamaddiq olib, bitta uxlab olar edim. Keyin hamma hali uyquga yotgandan keyin kechasi bilan o'tirib, jimlikda, tinchlikda o'qir edim, o'rganar edim, chizmalarni chizar edim. Keyin men ustimdan kulishar edi. Ha, endi buncha o'qiyapsiz, professor bo'lasizmi deb. Mayli, yaxshi kulishgan ekan. Mana hozir professor darajasida yuribman. Chunki oy tuynukka kelganda bir narsani hal qilib bo'lmaydi. To'g'ri. Ana shuning uchun vaqtida o'qish kerak, vaqtida o'rganish kerak. Shunda yaxshi mutaxassis bo'ladi. Shu jumladan yana bitta narsani so'ramoqchiman, ustoz. Hozirgi kunda o'qishdan ko'ra ishda afzal ko'rib, zavuchni, ya'ni sirqi qilayotgan talabalar ham kam emas. Shularga maslahatingiz demoqchi edim. Endi o'qishdan ko'ra ishda afzal ko'rish ko'p omillarga bog'liq. Birinchisi, o'ta amaliy jihatdan kuchli bo'lishni xohlagan yosh yigit, qiz ishlashi mumkin. Ikkinchidan, muhtojlikdan ishga borishlari mumkin. Uchinchidan, imkoniyat tug'ilib qolgan bo'lsa ishlash uchun shunda borishlari mumkin. Lekin men mana sirtqi talabalar bilan 3-4 yildan beri dars mashg'ulotlarini olib boryapman. Bundan 30 yil, 40 yil oldingi sirtqida o'qigan talabalar bilan farq yer bilan osmoncha. U paytda sirtqida o'qigan talabalar bilimli, zukko va o'zini ishini ustasi edi. Lekin hozir sirtqida o'qiyotgan talabalarimiz ko'pchiligini bilimi yetarli emas. Qolaversa ularda o'rganish, o'qishga bo'lgan qiziqish juda past. Ular faqat shu o'rnab egallab turgan lavozimlarini ushlab qolish uchun diplom olish nimasida o'qiyotgani juda ko'p. Endi ayrim 5-6 ta shu bilimga chanqoq yoshlarni hisobga olmagan taqdirda aytyapman-da. Shuning uchun ular bilan men ko'p tushuntirdim. Bilasizlar dedim, energetika sohasida O'zbekiston hozir juda qiynalyapti. Bizda bo'layotgan uzilishlar, mana bu benzin yetishmovchilik, gaz yetishmovchilik, chunki bularda hammasi energiya. Bular aynan sizlarda o'tirgan lavozimlaringizga munosib emasligilardan dalolat beradi. Agar masalan energetik o'zini ishini yaxshi bilsa, energiya uzilishiga yo'l qo'ymaydi.
o'sha gaz nimasi bilan savdosi bilan shug'ullanayotgan mutaxassis o'zini ishini bilsa yoki vijdonan ishlasa, korrupsiyaga yo'l qo'ymasdan gazda uzilish bo'lmaydi, benzinda ham. Axir bilasizku, bizda ozgina ob-havo yomonlashishi bilan gaz bilan anavi benzinning narxi ko'tarilib ketadi, gazni yashirincha sotish boshlanadi. Sun'iy ravishda aholiga qiyinchilik tug'dirib boyish yo'lini xohlaydiganlar bor. Bu juda noto'g'ri, chunki yaratgan egam ham aytgan, birovda haqqi birovga yo'q bo'lmaydi degan. Shuning uchun mana bu endi oddiy omma xalqimiz ko'pincha prezidentdan xafa bo'lishadi, energetika vazirligidan xafa bo'lishadi. Yo'q, ular kelib bizga buni ta'minlab bermaydi. Ular mutasaddi qilib shu sirtqi bo'lim talabalari shu endi ishlayotgan nima deymiz endi, lavozimdagi odamlarni qo'yib qo'ygan. Demak, o'sha lavozimdagi odamlar shu vazifani uddasidan chiqishi kerak. To'g'ri aytasiz ustoz. Javob uchun kattakon rahmat. Keyingi savolimiz. Ustoz, assalomu alaykum. Yoshlikdagi eng katta xatoyingiz nima bo'lgan? Bunga jicha o'zgartirish kiritamiz. Yoshlikdagi katta xatoyingiz emas, agar sizga o'sha imkoniyat qaytadan berilganda nimani o'zgartirgan bo'lardingiz? Men endi yo'q, mayli, har ikkalasiga ham qisman javob berishim mumkin. Birinchidan juda katta xato. Endi bilasizmi, yoshligimizda Po'lat qanday toblandi degan kitobni juda bizga fan o'qituvchimiz yaxshi o'rgatganda, unda Pavel Ostrovskiy nima bir revolyutsioner yigit bo'ladi. U aytadi, odam vaqti bilan orqaga qarab, o'zini hayot yo'lini analiz qilib, nima ish qildim, nima xato qildim degan bahoni berish kerak degan. Men bu narsani ko'p bajaraman-da. Shuning uchun bir mana shu narsani katta xato qildim degan tushunchani bo'lgan yo'q. Endi qaytadan yoshlikka qaytadigan bo'lsam, menimcha faqat shu yo'lni tanlar edim. Faqat yoshlarga nimam bor ediki, endi bizda yoshlikda jicha tarbiya qattiq bo'lgan. Shuning uchun biz aytaylik, bunday turmush qurishga, oila nima qilishga o'ta bir hayo bilan qaraganmiz. Ana shuning uchun bir haligi o'zimizni ko'nglimizga yoqqan odam bilan gaplashish, suhbatlashish degan narsalar mutlaqo bo'lmagan. Sababi bunaqa menga yoqadi degan nima deydi, o'zini oqlash bilan uchrashish bu gunoh hisoblanar edi. Gunoh hisoblanar edi. Shuning uchun biz endi butun ishlarni qilib, o'qishlarni oldimizga qo'ygan nimalarni qilib, bajarib keyin turmushga chiqqanmiz. Endi turmushga chiqqanda unda albatta qiz bola uchun tanlov bo'lmaydi. Shu birinchi kelgan xaridorga turmushga chiqishga majbur bo'lasiz. Shunaqa bo'lgan. Endi balkim endi yana yoshlikka qaytadigan bo'lsam, balki endi biroz sal kuzatib, elakdan o'tkazib yigitlarda shunday qilgan bo'larmidim. Endi buni vaqt bilib ko'rsatadi. O'tin yordirib, yuk ko'tartirib, sinovlardan o'tkazib. Lekin endi ilmiy ish bilan shug'ullangan nimalar, menimcha haqiqiy ilmiy ishga berilsangiz, bu narsa o'zi qiziqtirmasa ham kerak. Chunki meni haqiqatdan qiziqtirmaganda bu narsa. Lekin Xudoga shukr, hozir oilali, farzandli, nevara chevara qudandali ayolman. O'sha yo'limdan ketaman dedilar. Ustoz energetikani sotmanlar, energetikada qolaman. Yo'q, men faqat shu yo'lni tanlagan bo'lardim. Javob uchun kattakon rahmat ustoz. Bizda keyingi savol. Assalomu alaykum ustoz. Hozirgi bilimingiz bilan talabalik paytingizga qaytib qolganingizda nimalarni o'zgartirgan bo'lardingiz? Endi agar hozirgi bilim bilan talabalikka qaytsam, nima deydi, fantastika olamiga sayohat qilamiz. Men atom va yadro fizikasi bilan shug'ullangan bo'lar edim. O'zbekistonimizga albatta shu soha bo'yicha eng yetakchi davlatlardan oldinda turishiga xizmat qilishga harakat qilgan bo'lar edim. Nimaga deganda bu soha meni juda qiziqtiradi. Keyin qiziqish paydo bo'lganda buni sohaga. Ana shuning uchun demak eng mas'uliyatli, kelajagi bor va juda katta xalqqa manfaat tegadigan fanda sohasi bilan shug'ullangan bo'ladi. Savollardan yirik chekirish qilamiz, chunki meni ham o'zimga qiziqtirgan savollarim bor. Men ham anchagina qiziqib qoldim. Kuni kecha sizni ko'rsatuvga taklif qilgani kirganimda, menga suratlaringizni ko'rsatdingiz, farzandingiz bilan Dubayda tushgan rasmlarni ko'rsatdingiz. Bilishimcha farzandingiz Dubayda katta bir korxonada general direktor lavozimida ishlaganlar.
farzandingiz haqida ozgincha qisqacha gapirib bersangiz. Ha. Mani shu o'qish bilan ovora bo'lganim uchun farzand sohasida ko'p farzand ko'rmaganman. Shu bitta farzandim, yolg'iz o'g'lim bor. Lekin bu o'g'limni ham men hech qachon ortiqcha erkalash, piypalash, yalab yulqash kabi nimalar bilan katta qilmaganman. O'g'lim ham mana shu talabalar menga qanaqa munosabatda bo'lsa, ya'ni biroz hayiqish yoki hurmat qilish munosabatda bo'lsa, o'g'lim ham xuddi shunaqa menga munosabatda bo'lgan. Ammo lekin albatta qorni to'q, usti butun katta bo'lgan, lekin cheklangan narsalarni o'z boshimchalik bilan qilishiga yo'l qo'ymas edim. Shunaqa. Ha, shuning uchun demak maktabni bitirdi. Ozgina maktabda o'yin qaroligi bor edi. Bu bolalarda, yigitlarda bo'ladigan xususiyat. Albatta. Uni haligi tuzatib to'g'rilab turishga to'g'ri kelgan. Quvla yurib bo'lsa ham, shuning uchun haligi mendan yashirincha qilgan ishlardan doim xabardor bo'lishga harakat qilar edim. Keyinchalik keyin mana bu to'g'risini aytsam 5-sinfgacha biroz qo'yib berganman, bolalik gashini surib olsin deb. Keyin ozgina shu o'qishga qattiqroq qarashni boshladik. Jilovini tortishni Ha, boshladingiz. lekin 7-8 nimaga kelganda, sinfga kelganda ba'zi bir o'qituvchilari biroz nolib ham qolishdi, o'qishdan yaxshi nima bo'lmayapti deb. To'g'risi shunday voqea bo'lgan edi. O'zimizda litsey bor edi. Shu litseyda o'qiyotgan paytida o'qituvchilari chaqirib shunaqa o'g'lingizni nimasi yaxshi emas, o'zlashtirishi deganda, o'g'limni chaqirtirib kelib, qani dokumentlaringizni olingchi. Avvalo men siz deb katta qilganman, lekin prinsipim ham qattiqroq edi. Qani dokumentlaringizni oling dedim. Domla bering dokumentlarni qo'liga dedim. Endi dedim marsh dedim. Xohlagan maktabga borib kirasiz, lekin o'sha yerda ham o'qish yomon bo'ladigan bo'lsa, men sizni uyga kirgizmayman dedim. Keyin dokumentlarni olib ketib, shu Qirgulidagi 29-maktabga borib joylashdi. Keyin jicha ozgina o'qib turib, keyin mana 1-maktabga o'tib ketdi Farg'ona shahriga. Undan keyin nimaga o'qishga kirdi, bank kollejiga. Shuni orasida to'g'ri, unda juda harbiylikka qiziqish bor edi. Forma kiyishga, boshqa qilishga. Keyin men aytdim, harbiy xizmatda ham mutaxassis kerak bo'ladi. Shuning uchun oldin bitta sohani egallang. Ana undan keyin siz mayli harbiy bo'lishingiz mumkin degan gapni aytganimdan keyin o'zimizga topshirdi mana shu yerga. Topshirganda ham to'g'risi shu mendan qochib, ayami prinsipi juda qattiq, men javob bera olmayman deb energetikani yaxshi ko'rgani bilan elektronika, mikroelektronikaga kirishdi. Hayiqib, bitirishdi. Lekin hozirgacha mana hozir energetika sohasida ishlayapti. Telefonda bo'lsa ham ko'p masalalarni men bilan hal qilib turadi, nima qilib. Keyin endi uni bitirgandan keyin Toshkentga texnika universitetiga, unda ham grantga, bunda ham grantga magistraturaga o'qishga kirdi. Uni bitirgandan keyin qaytib o'zimizga taqsimot komissiyasi qo'ygandan keyin 1 yil ishlab Xitoyga stajirovkaga ketishdi. 1 yil Xitoyda malaka oshirib, stajirovka qilib qaytib kelib, yana 1 yil ishlab turib, keyin o'zi konkurs qatnashib, Xitoyga anaqa dokument topshirib, Shimoliy energetika universitetiga doktoranturaga grant asosida kirib ketdi. U yerda mana pandemiya to'g'ri kelib qolgani uchun 5-kursga kelganda mana shu yerda Farg'onaga qaytib kelib qolishga majbur bo'ldi. 1 yilcha 8 oy, 9 oy ishsiz yurishdi, chunki hamma joyda korxonalar bek edi, shunaqa edi. Keyin hujjatlarini shu rezyumesini yozib internetga joylagandan keyin chaqirishib, xullas kichikroq bir konkursdan o'tib Dubayga mineral o'g'itlar zavodini qurishga главный menejer qilib, direktor qilib jo'natishdi. U yerda 3 yil ishlab, ishlarni tugatib, yakunlagandan keyin men endi qaytib keling endi. Xorijda yurganingizga 10 yilcha bo'lib qoldi dedim. Qaytib kelib, bu yerda endi mana shu o'zimizning viloyatda ishlashga endi kirisha boshlagan paytda endi hozir Toshkentga chaqirishgan, Vazirlar Mahkamasida ishlashyapti. Javob uchun kattakon rahmat ustoz. Bu bizning oxirgi savolimiz edi. Qimmatli vaqtingizni ayamasdan kelganingiz uchun, rahmat. shunchalik e'tibordan nari qilmaganingiz uchun sizga kattakon rahmat. Sizlarga ham rahmat. Omad, muvaffaqiyat tilayman. Salomat bo'linglar. Xo'p. Hurmatli talaba, hurmatli ustozlar, sizlar uchun ham kattakon rahmat, e'tiborlaringiz uchun rahmat. Biz Full Picture jamoasi, media jamoasi keyingi ustozlar markazida ko'rsatuvimizni ko'rishib qolguncha xayr. Xayr.